Hamma avtomobil boshqaruviga o'tirganlar yo'llarda radarlarning ko'pligidan shikoyat qilishadi. Yo'llar sifati shunga monand bo'lsa edi degan xulosani beradiganlar ham bor. Mayli, nima bo'lsa bo'lsin-u, jarima qo'llangandan so'ng uni to'lamay yurganlar javobgarlikka ham tortilyapti. Kuni kecha Urganch shahri hamda Bog'ot tumanida o'tkazilgan reyd tadbirlarida jarimalarni to'lamay yurgan avtotransport haydovchilari ushlandi. Ulardan biri 45 marotaba qoida buzarliklarini sodir etgan va biror marotaba jarimalarni to'lamagani ma'lum bo'ldi. Viloyat bo'ylab o'tkazilgan yo'l harakati qoidalarini buzganligi uchun qo'llanilgan ma'muriy jarimalarni undirish borasidagi reyd tadbirlarida 105 nafar fuqarolar tomonidan jami 1697 ta yo'l harakati qoidalarini buzish holatlari aniqlandi. Tadbir davomida Urganch shahar Mustaqillik mahallasida yashovchi fuqaro 45 ta ma'muriy jarima uchun qidiruvda bo'lgan avtotransport mashinasi jarima maydoniga qo'yilib, bundan tashqari 181 nafar qarzdorlardan 76 million so'mlik ma'muriy jarimalar undirishi ta'minlandi. Birgina Bog'ot tumanidagi reyd tadbirlarining o'zida ma'muriy jarimalarni belgilangan muddatda to'lamagan yoki to'lashdan bosh tortgan qarzdorlarga tegishli jami 42 ta avtotransport vositalari vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga joylashtirildi. Shuningdek, reyd tadbirlari davomida yo'l patrul xizmati xodimining qonuniy talablariga bo'ysunmay qochishga uringan avtotransport haydovchilari ham aniqlandi. Sizning 3 tane qarzdorligingiz var ekan, qarzdorligingizni to'xtatdik. Siz to'xtab turib, harakat davom qildirib ketdingiz, ya'ni yo'l patrul xizmati xodimining to'xtamasdan harakatlanib ketib qoldingiz. Xo'p, ishingiz qistaqli bo'lsa, to'xtab aytishingiz kerak, bizlarga tushuntirishingiz kerak, bizlar ham sizga qo'limizdan yordam beradik. Bundan keyin yo'l patrul xizmati xodimini to'xtatishingizni bo'ysuning. E'tirozingiz bormi bizlarga? E'tirozingiz yo'qmi? Men ham vaqtinchalik jarimadan qo'ydim. Qilgan qoida buzarligi yuzasidan bayonnoma rasmiylashtiramiz, qonuniy tartibda keyin ma'muriy amaliyotdan chiqarib olasiz. Yurtdoshlarimizdan shuni iltimos qilgan bo'lardik. Sodir etilgan qoida buzarlik uchun ma'muriy jarimalarni ixtiyoriy 60 kun ichida bartaraf etsangiz, bu kabi tadbirlarning qo'shtirnoq ichidagi qahramoniga aylanmaysiz. Shahnoza Qalandarova, Malik Kengasov, Xorazmdan.